مهمه او تمام ودان سو چقیابتی عربلر قهوه سای ما شاء الله تبارک الله درختلر فایده کتمید لعزیزلر رسول الله صلی الله علیه و السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيسان شباب لقنيس ياخشم سر قتة بسلينا مام بيلا صاب ولا عزلر أزر بس مدينة منورة دامس مدينة منورة أنا بر مهم باغلردن بر دامس بو باغ رسا بر مهم حكاية بوجن وكين بو باغ رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقات لردن بر بوجن شو باغ كيانتك بو باغ ده حكاية عتب وكين سلرجة بو باغ ده إيشن سلرجة كوسة دامس بو باغ ده إيش رسا كوب شرايلك برينج فيديو مزة باشتد من عزیزlar باقی می‌تیم. من شو باقی عزیزlar باغدات مزرعه العالیه، عالیه المدینه دیلده. او کین با باغ ساعت 7 دن تا شنگچر آشلکه. او کین عصر دن کین تا 7 کچسگچر آشلکه. خیلیلر ماشاءالله تبارک الله. باغده ایچه کریاب بس. خیل عزیزlar کریشگه. راست چرا علیت فت پویش کن؟ بریک من تکیه من بده. خیلیلر عجایب عجایب مدینه نه صورت لرن قب پویش کن. ماشاءالله. کار ماستن آلدم. آن دی صورت لرن کراس. من عزیزlar باقیم کردیک. ماشاءالله تبارک الله. راست چرا علی باق؟ ماشاءالله. راست کت باق؟ ماشاءالله. هر خل نسلر باق. مدت نمالر چمچوکلر آواز لرن چکاره ازش بده. ماشاءالله. ماشاءالله. آن سمت. اندی. ماشاءالله وقت کیسیس. الیه چمچقلر ده. آوازی نیشتار است. ایا. هر خلا هر خلا چمچقلر. باق کنده باق. ماشاءالله یا. الیه عربچه اطلاعاتی دیلده. یعنی اسکی نسلر ده. ایا. کورشلیکه کیسلری. کیت کیسلری کوبچرای جایلر سات پوش کرد. ایا. چهار تبرکالله کوبچرای جایز ده. برین کیسلر که بو جاید تاریخنه. او کین بو جاید نه حکایت بوده که نسلر داد بره. مزرعة العالية أو مزرعة الدلال بو باغدات دلال أزرچا بو باغدات العالية لكن بو باغد أصل آت دلال ميچون دسلي چونك بو باغد رسول الله صلى الله عليه وسلم سيرتلار يوبشكن بو باغد رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة قيالر صدقة النبوة ديلادة تقريبا ألتتا باغد رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة قيالر أشو ألتتا باغلردن بره دلال بو باغ دیگه‌سی بر یهودی بودن. بو یهودی نامت مخیریق. مخیریق کم. مخیریق بر یهودی مدینه منورانه یهودی‌لردن بره. یعنی مدینه منوره که اول زمانگه رسول الله صلی الله علیه و سلم زمان‌لرگه یهودی‌لر یشگن. بو مخیریق وای آدم بودن. شو آلتیتا باغ دیدم خو. شو باغلر همه‌سی شو آدم کی بودن. شو یهودین کی بودن. او کیم بو یهودی عالم انسان بودن. رسول الله صلی الله علیه و سلم مدینه منوره کی بودن لردن کیین. رسول الله صلی الله علیه و سلم یهودی‌لر بلم اتفاق یالر. هچنی که مدینه منوره که ورش سلرم بز بلم خوش قلسل دیگرلر یعنی شنده اتفاقیه بگن او کیین برکو مس برکن کتده اروش بگن مدینه منوره بو اروش احد جنگه یعنی مدینه منوره گه غزوت احد بگن بو اروش که یهودیلرده رسول الله صلی الله علیه و سلم چقر گلر لیکن بو اروش شنبه کن بگن بو شنبه کن گه یهودیلر اروش قلش میده یعنی شنبه کن ملرگه اروش حرام بگن لیکن بو یهودیلرده ایچگه بو خیریق یعنی بو باقدی ایگسی چکن اورشکه. اوکیین یهودیلرگه ادکن یوریلر اورشکه باریلک رسول الله صلی الله علیه و سلم بلم احد قیام مس رسول الله صلی الله علیه و سلم بلم اتفاق قیام مس یوریلر اورشکه دیسه بو یهودیلر ادشکن که بگون شنبه کن. یعنی بگون بس اورش قمیم مس بهانه قلشکن. چو وقت که بو مخیریق ادکن که لاسب تلاکن. دلرگه شنبه یخ. میچون که بو عالم آدم بگن رسول الله صلی الله علیه و سلم ده چونگن بلگن که بو آخرین چه نبی بعض روایت لکرده که رسول الله صلی الله علیه و سلم که ایمان کلدرگن دیشه ده بو مخیری چکن چخ بگندن که یین ادکن که اگر بو اونش که من اولسم من مالم همه سی رسول الله صلی الله علیه و سلم گد دیگن جنگ چخ بیدگن یعنی احد جنگ چخ بیدگن بو احد جنگ مخیری چهید بگن بو که یین بو مالر همه سی رسول الله صلی الله علیه و سلم گتیگن رسول الله صلی الله علیه و سلم آلتیت باغلردن بتسنه اوزلرگه آلیب باگنه همه سنه مدینه منوران اهلگه صدقه قیگرلر منشو باغ اشو صدقات لردن بره من شو عزیزlar شو باغده حکایتی کیلر ایندی سلرگه باغده ایچینی کسده کیین بو باغگه نمان سلر بارلگینی سلرگه کسده من خوب چرایلی جایلر بار اترگانی کیماخچون سلیم بد رس زور جای سلرگه ایچینی سلرگه کسده من من عزیزlar من شو باغ بز باغده اتریدان جایی کیگمیز ایلر من ده اتریدان جایلر بار دی سلرگه اتمانده ایچکرنی کسده این مهمه اتمان عزیزlar خیلر من ده سورار کتیبده
Maşallah tabarak Allah. Kuduğdan çıkıyaptı maşı sular hamısı. Hatta oturduğun joylar. Mas rasa çıraylık. Azar hava rasa zor aizler. Mazda hava. Otur yani rasa zor. Maşallah. Şimdi kireylik aizler. Bu bağda en muhim joylarga. Eyler maşallah tabarak Allah. İske iske nesalarda az koyuşken. Maşallah tabarak Allah. Hatta kuduğdan su çıkıyaptı. Maşallah tabarak Allah. Eyler. Maşallah. Ey Abdü Samad. Anlasa. Ha. Moyam boshda. Eyvo. Hadi gel nima qilish uchun? Eyvo. Har xil bor ekan, ha? Eyvo. Maşallah. Oqaylar quduq. Maşallah. Maşallah. Rasa chiroyli chat qo'yishgan, u keyin madda o'tiradigan joy bor ekan. Buni arablar divaniya deyiladi. Arablarda o'tiradigan joylari, shunday majlislari mana shunaqa bo'ladi. Qaylar divana dilal deb yozib qo'ygan. Bu bog'da oti dilal, divan degani, ya'ni majlis degani. Mashalloh. Qaylar bog'da mana bitta hikoyatini ham yozib qo'yishgan. Qaylar qissasi hammasi yozuq arab tiliga, ingliz tiliga. Mashalloh. Bu bog'da hozir oti mazaat aliyat al-madina. Aynen. Selamun aleyküm. Maşallah, tebarek Allah. Acayip acayip, bunda taşlar var. Akik. Akik ha? Maşallah. Her kıl taşlar. Maşallah. Hadi lilbey. Maşallah. Her kıl taşlar var, maşallah, tebarek Allah. İlerinde başka cahilatı görelik. Maşallah. O keyin mana u aizlar. Bu eski zamonga aizlar qattiq qilish uchun, au bilmadim sutni hifozat qilish uchun mashina ichiga qo'yishardi eski zamonga. Qo'ydi, nimasidan bo'lar? Jildidan. Eyvo, mashallah. Aylar, ajoyib ajoyib narsalar bor. O keyin mana bitta aylar suratlar Madina Munavvarani eski zamoniga qanday holat bo'lgan, mana shular suratlarni yopishtirib qo'yishibdi. Mashallah. Ajoyib bog, har xil narsalar bor, mashallah. Madde o'tiradigan joylar ham bor. Mashallah, tabarakalloh. O keyin azizlar, madde choy ichmoqchi bo'lsangiz, choylar bor. Mashallah. Madde eng muhimi azizlar, mana bitta azizlar. Avval kelgan manbatda, men bir ikki marta kelgan manbatda azizlar. Mana ular azizlar. Mana shular hammasi azizlar, madan tusarlagan. Ya'ni naxlani, shu daraxtni nimasidan tusarlagan. Qaylar, mana shu daraxtni nimasidan tusatishgan ekan, mana shular har xil. Qaylar, mana bitta kursilar ham, mana o'tiradigan narsalar ham. Keyin madda onda boshqa xil nimalar ham hammasi shu daraxtni nimasidan tusatishgan, madda tusatishadi. Assalomu alaykum. Yaxta karaf. Mashalloh tabarakalloh. Sanoa hina? He. Mashalloh tabarakalloh. Sanoa yadaviya. Mashalloh. Qo'lga tusatishgan mashalloh tabarakalloh. Mashalloh tabarakalloh. Qancha sarf? 40. 40 riyol ekan. 40 riyol ekan. O'zlari qo'llari bilan bitta-bitta. Mashalloh. Bu arablarda nimalari? Mashinadan kiyishadi. Eng ko'p mashinadan kiyishadi. Kattalarga mi? Tapshka deyiladi ham. Mashalloh. Maqolatasiz. Eyo, mashalloh. Ata karaf. Matayam, xayrlar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ata karaf. Mashalloh, tabarakalloh. Hada kullu min al-ashjar, ha? Kullu min gridin. Mashalloh, tabarakalloh. Hada kullu min al-yad. Yadawi kullu wala. Shughl yadawi, ha? Mashalloh. Mashallah, tabarakallah. Ormoni daraxtlarni cho'blardan. Mashallah. Har xil narsalar, mashallah, tabarakallah. Mana bu qo'llarga tusatishgan. Eyvo. U kiyim uni qaylar, mashallah. Daraxtdan tusatishganizlar, qaylar. Mashallah. Mana qaylar qanday tusatishdi? Mashallah. Mana har xil bor, mashallah, tabarakallah. Eng muhimi azizlar, bunday kursilar o'tiradigan narsalar, mashallah, tabarakallah. Avval zamonga ham azizlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlariga ham mana shu cho'blardan istifoda topishgan, ya'ni mana shu nimadan eng muhim mana u qaylar, mana shundan tusatishadi. Keyin daraxtlardan ham tusatishadi, daraxtlarni sindirib, ya'ni bu daraxtlar azizlar befoyda ketmaydi. Uni sindirib har xil, mana shunday har xil narsalar tusatishadi, mashallah. Qaylar, mashallah. Hayvonni eski televizor. Eyvo. Va avval zamonda zamon shu. Mashalloh. Pul jamlardek shunday tik-tik-tik-tik-tik-tik yurardi. Mashalloh, tabarakalloh. Qaylar suqul harf al-yadaviyya. Ya'ni yadaviyya degani qo'llik degani. Mana shular hammasi qo'llik. Mashalloh. Ishlab yotibdi, mashalloh. Kesaren.
har xil nasarat ko'rasizlar. Baylar mashlar hammasi o'zlar tusatishgan mashlar. Bilasizlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqam judoga, ya'ni mana shunaqam tusatilgan shu daraxtdan tusatilgan narsaga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday yotganlar. Sarellari shunaqam bo'lgan. Mana shu narsani shu joyga qilishyapti, mashalloh. Baylar, mashalloh, tabarakalloh. Qaylar madda ham monday o'tiradigan joylar bor ekan, arablarda tiradigan majlislar. Eski zamonga aytsizlar, xaymalar mana shunaqa bo'lgan, qaylar qora bilan oq. Bu shunaqa arablarda xaymalar bo'lgan, qaylar majlislar shunaqa bo'lgan. Mashalloh. Atsomat, avqatimiz olib kelib shitta yesamiz bo'lar ekan-a? Bo'lsa bo'lardi, olib kelsamiz yaxshi bo'lardi. Bo'lmadi. Avqat yesamiz durasa maza berardi. Mashalloh. De. Bor. Mashalloh. Mashallah, tabarakalloh. Madda bir yana bir narsa bor edi, bilmadim bugun qo'yishmabdi. Uni ham sizlarga ko'rsatmoqchi edim, lekin yo'q ekan hozir. O'zingizdan kelsalar, azizlar ko'rasizlar, rasa zo'r bog', mashallah, tabarakalloh. Har xil narsalar bor. Qaylar, birinchi o'taman bir qism, bu ikkinchi qismi, endi uchinchi qismiga o'tamiz. Bo'lmasa ekam sanat. Daraxtni cho'g'ini ko'tarib ketish. Mashallah. Ana shundan foydalanish ekanda. Mashallah. Bu yangi endi, uncha eski emas. Mashallah. Hozgacha qurilish bo'lyapti, qaylar madda. Yangilanishyapti, sotishyapti, mashallah. Eng muhim azizlar bog'lar. Albatta kelsangiz, rohat. Bunday birinchi hozir Madina manzara kamgina istig'rob qoldi, lekin baqa kelsangiz, bunday havo boshqa xil bo'ladi. Mashallah, mana qaylar qanday tusatgan. Mashallah. Chiroqlar bo'lmas, qanday o'xshadi. Ha, subhanalloh. Haliga o'tni yoqib o'tirishadi. Eyvah. Keyin azizlar, eski zamonga ham mana shunday uylar bo'lgan. Ustisini azizlar, mashina bekitishgan. Subhanalloh. G'azalni ko'rsataman. Arabchaga g'azal deylar. Odamlar bor, mashalloh. Hatto ham ikkinchisi, onday. Ashni o'zi tusatib qo'yishdi batta ham. O'tiradigan joylar. Mana qaraylar, g'azal degan arabcha g'azal deydi, o'zbekchaga bilmaymiz. Mashalloh. Bilgan odamlar kompetitorlarga yozib qo'yinglar. Arabilab g'azal deyiladi. O'zbekilab bilmadim, kompetitorlarga yozib yuboringlar azizlar. Mana shu bog' azizlar, rosa ko'p chiroyli bog'. Keyin eng muhimi, bog'ga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ziyoratlari kirgan. Ya'ni bu bog' Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sadaqalari bo'lgan. Hatto kelsangiz, hariga eski zamonga qanday maishat bo'lgan. Ayvoh. Joylar bo'lgan, ashuni ko'rasiz. Qanday yashashgan? Qanday yashashgan? Hammasi bilasiz. Mashalloh. Shunday tusatib qo'yishganda. Onqaylar azizlar, suvni daraxtni qanday suv beryapti? Mashalloh. Onqaylar azizlar. Buni ham otini bilmayman azizlar. Batta deyiladi arabilab. Qani kompyuterdagi yozib yuborasizlar. Nima buni? Mashalloh. Asrga baqa kelsangiz azizlar, rosa ko'p odam bo'ladi. Ziyorat qilganini tavsiya qilaman. Paylar har xil xurmolar ham qo'yib qo'yishgan. Mashalloh, tabarakalloh. Har xil narsalar bor. Ajib. Madinaning xinasi. Mashalloh. Hadab kim? 15. 15 roy ekan. Mana ajvolar azizlar. Mashalloh, har xil ajvolar bor ekan. Mana xurmolar bor ekan. O'kin azizlar, mana choylar ham sotishar ekan. Shu kelib choy ichmoqchi misiring? Qaylar choy ham sotishar ekan. Mashalloh. Arablarda qahvasi ham bor. Mashalloh. بكم الشاي عندك؟ أمرت على حسب في عندنا البراد 10 ريال 15 20 ما شاء الله ما شاء الله برد شاي ناقل 15 ريال 15 ريال لكن ما شاء الله يعطيك العافية إيش هو؟ تركي إيش هو فين؟ في عندنا القهوة التركية هنا ما شاء الله تبارك قهوة التركي الأمريكانو ما شاء الله تبارك سبريش لاتيه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله حبيبي حيك الله في عندنا القهوة العربية هنا والقهوة السعودية هنا ما شاء الله حاضر قهوة عربي قوي بالماشينة ما شاء الله عرب لارد قهوة ما شاء الله حتى كيسلالين هر دايم يشسله ايوه عندي اتشغروه ولاده لكن خرمة بلا ميلادة ما شاء الله يعطيك العافية ما شاء الله عرب لارد قهوة سيزر ما شاء الله قاني تشكرينش خرمة بلا ميلادة قاندي endi bizga maza. Sizlar ham kelib tajriba qilinglar. Inshaalloh, inshaalloh. Yaqta kalafiya. Bu qahva izlar achiqroq bo'ladi, lekin buni xurmo bilan yesang mazaroq keladi. Xurmo bilan yesangiz achig'i bilmaydi. Ko'p foydali narsa bu azizlar. Mashalloh. Arablarda stakanlar, supermarketlari ham bor ekan, madda. Odamlar ko'payib ketdi. Mashalloh. Unqaylar, hozir matkacha kelib oldi bunlar.
ما شاء الله. كيام سعد مجلسة كريلكة ما شاء الله. إيه ديوانية ديلال ما شاء الله. عرب لرد إسكي زمانجا وتريدون جولر هذا. مادة وزلرنا قهوة لرنا يا شاي لرنا شرشة ده شتة. هذا إشكان قهوة ماشين ده ماشين. هذا إشكان قهوة مز ماشين قلة ده. ما شاء الله. ماشين قلة لرد. أول. أول. ما شاء الله. لازم يعني لازم بورش كده. إيوة. مانتيم أجرنا سر قبش. ما نشوف باقي إزلر ما شاء الله تبارك الله رسا زور باق. فقط بدت زيارة قليش شو نمس. سياحة قيانيم كيسلين بولاده. مزق كي تسلح حتى مدينة منورانا أهليم شتة كلب. Aynı hale bir şekilde oturuşada. İndi izler, şimdi bu joydan indi. Bu joydan inşallah videomuzu oxiriga yetkazamiz. Yine izler bu joyga kelmoqchi bo'lsangiz, sizlarga lokasyonni pastga qo'yaman. Kelinglar ziyorat qilinglar, mashallah rasa zo'r joy. İndi izler şu joydan videomuzu oxiriga yetkazdik deyman. Agar bu video sizlarga yoqgan bo'lsa, like berasizlar, kanalimizni obuna bo'lasizlar. Azizlar, eng yaqin vaqtda 20 mingga yetaylik, kam qoldi. Tezroq yetaylik. Sizlar bu videoga like beringlar, chunki like ko'p odamlarga yetkazadi. İndi izler, keladigan videomizga ko'rishganimizcha. Assalamu alaikum.